Rahmat, domlachi. Farg'ona viloyati, Bo'ydi tumani, Yangiqo'rg'on chorva bozoridamiz. Uchinchi bolasi dedingiz-a? Uchinchi bolasi Hunojin. Ana bolasi. Uchinchi bola, bolasi Hunojin. Sigirimiz mana. Necha pul aytyapti boy aka bunga? 75 million. 75 million kam bor. Mana. 75 million kam bor deyishyapti, hurmatli obunachilar. Nechta tutgada xohlasa, boy aka? 35 ta. Sinab olaveradi xohlasa. 35 ta tut berayotgan, hurmatli obunachilar, sinab oladi. To'ralaydan butunadi xohlasa. Mana janavar. To'ralaydan butun deyishyapti xohlasa. To'ralaydan butun. Yuvoshligi, yeb icharini ko'rarga beraveramiz, a? 75 million kam bor. Savdosi bo'ldimi so'ramasa, boy aka? Jazman savdo. Jazman savdo yo'q, a? 70 milliondan o'tib beramiz, 75 milliondan, ha, xohlasa. Telefon nomer aytib qo'yamizmi? 90lik. 90lik. 861. 90lik 861. 70 76. 70 76, ha? Ishqibozlar bo'lsa, aloqachi ko'radi. Bulardan bor yana. Bulardan boyaga rahmat, bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar, aloqachi ko'rasizlar. Uchinchi qorin, bolasi Hunojin. 30 ta, 35 ta, 35 ta suti bor ekan. 35 ta sutga ko'rib olaverasizlar ekan. Gap yo'q.